Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga qanday kiprik yopishtirishni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga kiprik va kiprik uchun klei kerak bo'ladi. Demak, boshladik. Kleyni olamiz, kiprikni ham olib, kiprikka kley suramiz. Kleyni ham ozgina, ozginadan surkaymiz, ko'p surkash kerak emas. Surkab olamiz. Kiprikni ham yopishtiradigan qismiga surkaymiz. Ehtiyotkorlik bilan surkab olgandan so'ng kiprikni ozgina bukib 5 sekundcha ushlab turamiz. Shaklini qolishi uchun va ozgina kley qurishi uchun. Keyin ko'zimizni ildiz qismiga, kiprik o'sadigan ildiz qismiga qo'yib, kiprikni podvodka chizilgan joyga ehtiyotkorlik bilan yopishtirib olamiz. Yopishtirib bo'lgach, kiprik bilan qisib qo'yamiz. Sun'iy kiprik va o'zimizni kiprigimizni qisib chiqamiz, yaxshiroq ushlanib qolishi uchun. Ana bo'ldi, birinchi kiprigimiz tayyor. Endi ikkinchi kiprikka o'tsak ham bo'ladi. Yana shu ishni takrorlaymiz. Kleyni olib, kiprikni yopishtiriladigan sohasiga ozgina kley surkab va yana ko'zimizni podvodka chizilgan joyiga tekis, aynan podvodka chizilgan joyiga qo'yishga harakat qilamiz. Shunda chiroyli yopishadi kiprigimiz. Ana yopishtirib ham oldik. Ehtiyotkorlik bilan pinsetni orqa qismi bilan kiprikka bosib chiqyapman, chiqib ketmasligi uchun va uzoq turishi uchun. Ana bo'ldi. Kiprigimiz tayyor. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha